Nima kotni xato qildi deb bilasiz? Poytaxtdagi taksi kompaniyasi nimaga Yandex'ni kirgizvordi? Narx. Narx tushirmadi. Narx tushirmadi. Nima uchun? Mana 2017-2018 yilda O'zbekistonda bozoridagi jami taksi sujbalarida oladigan zakaz 50% bo'lsa, Farg'ona viloyatida 50% bo'lgan. Nimani hisobiga? Men o'tirardim, nimaga? Men juda ko'p nimaga degan savol beraman-da, nima uchun? Chunki Farg'onada minimal 2000 so'm bor. Nima uchun Samarqand Farg'onaga nisbatan aholi ancha ko'p, kerak bo'lsa shahardan 2 barobar ko'p aholi yashaydi Samarqandda. Nima uchun ularda yurmadingiz? Ularda minimal 5000 so'm bor. Bizda 5000 so'm minimalkaga klient o'rgatgan bo'lmasdik. Biz narxni kichkina qildik, massaga e'tibor qildik, hamma chaqirdi. Hozir mana viloyatlarda bilasiz, transport infrastruktura deyarli rivojlandi. Deyarli bu juda ayanchli darajada. Shuni hisobiga ham bizda zakaz soni o'sib ketgan, narxda o'rta oshgan. Narxi arzon ushlash hisobiga, Yandex ushlab turaman desa, u undan ham arzon qilish imkoniyati bo'lgan-ku. Kimda? Ya'ni Yandexda. Yandex arzon qilib kirgan. Yandex arzon qilib kirdi. Mahalliy poytaxt taksi sujbalari arzon qilmadi, eng katta xato shu deyapsiz. Agar bular arzon qilsa, Yandex undan ham arzon qilsa bo'ladi-ku. Ya'ni bu tupik emasmi? Yo'q, yo'q. Bunaqada, lekin bozor shakllantirib olgan bo'lardi. Bozorda Toshkentda taksi borligini Yandex kelib bildi odamlar juda ko'pchilik. Ya'ni bilgan, men taksini eshitgan, lekin foydalanmasdi. 5000 ta 10000 ta bu Toshkent shahar uchun 5000 ta 10000 ta bu juda kichkina narsa. Ya'ni Yandex bozor shakllantirilsa-ga, bozorda Yandex shakllantirdi. Biz mana to'g'ri, biz mana shaharga kiramiz, kichkina shaharga kiramiz, bozorni biz shakllantiramiz. Men bolalarga vazifa qo'yaman, bozor 80% bizniki bo'lishi kerak. 20% xolasi 20 ta odam bo'lsa, xolasi 1 ta odam bo'lsa. Chunki o'shanda biz yashab qolishimiz mumkin deyman. Yandex keldi, bozorni shakllantirdi. Mana hozir Yandex'da 95% nima uchun men kirmayapti? Chunki Yandex'da 95%. Agar Yandex'da 40, MyTaxi'da 30, yana kimdadir 20, 10 bo'lganda men ertaroq kelgan bo'lardim. Chunki bitta katta kompaniya bilan kurashish doim qiyin. O'zimiz bilamiz, chunki biz katta kompaniya bo'lganimizda yangi ochilgan firmalar qanaqa qiynalsa, biz ko'ryapmiz bu narsani. Xuddi shunaqa narsa bu yerda ham, bu bozorda ham bor.